Eyo bismillah, assalomu alaykum. Bugun sizlar uchun e'tiborlaringga O'zbekistonda birinchi bo'lib hali javob beraman. O'zbekistonda boshqa hech qaysi tochkasidan bu granulyatorlar topolmaysizlar. Biz aytmaymiz unaqangilik, ko'chirmachilik qilmanglar, boshqa bo'lib turib. Bemalol konkurentlarimiz bo'ladi. Qaysinisi bo'lsa qo'lidan olib kelib sotsin. Biz xursand bo'lamiz faqat, chunki bizning rizqimizni beradigan zot yerda yurmaydi. Karvon ko'p rizq bo'ladi. Xullas, birinchilardan bo'lib mana zo'rini olib kelib berdik granulyatorlarimizni. GL 160, GL 180 modeli va Big 160, Big 180 modellarimiz kачество bo'yicha bunga teng keladigani hozir O'zbekiston territoriyasida yo'q. Men javob bera olaman bu gapimga. Hamma tomonlama qulayligi, kачестволari, ishlanishlari va o'zi bilan qo'shib beriladigan detallari ham nomer 1. Bemalol ko'rishlaring mumkin. Mana 220 da ishlaydigan GL 160, 160 lik modelimiz. Mana o'zida yog'ini quyish uchun varankalarigacha komplektda chiqadi. Komplektovkasida hammasining ichida bu narsalar chiqadi. Kuluvchilar, kuluv naborlari, hattoki qo'lingiz yog' qora bo'lib qolmasligi uchun pechatka ham solib qo'ygan. Shu darajada e'tiborli, chiroyli, yaxshi chiqqan mahsulotlar, qulayliklari a'lo darajada va hammasida bizda bitta matritsa shunday komplekt qo'shib beriladi. O'zini ichida qo'shib beramiz. Va videoda oxirigacha ko'rgan mijozlarimiz o'sha narxlarini aytib o'tamiz. Birinchi bo'lib sotib olgan ikkita mijozimiz uchun o'sha o'zi sizga eng skidkadagi eng oxirgi narxlarni e'lon qilamiz va o'sha narxdan ham $50 skidka bonus qilib beramiz birinchi ikkita xaridorimiz uchun. Endi buni birma-bir sizlarga funksiyasini tanishtirib o'tadigan bo'lsak, videoda boshida aytib qo'yamiz. Kanalimizga like, podpiska tugmalarini bosib qo'yinglar, chunki biz hali bu bilan to'xtab qolmaymiz. Yana ham bundan zo'rlarini, bundan ham chiroylilarini, sifatlilarini olib kelishda davom etamiz. Sizlar uchun qulaylik yaratishda davom etamiz. Shuning uchun yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalga like, podpiska tugmalarini bosib qo'yib, kommentariyada o'z izohlaringni qoldiringlar. Yana qanaqa mahsulotlar sizlarni qiziqtiryapti, o'shalar haqida biz qo'ldan kelgancha ma'lumot qilib beramiz. Va endi tanishtirishni boshlaymiz. Xo'p, komplektovkalarda shu varankalari, kuluvchilari va matritsalarni qo'shib beryapmiz. Endi bu yemni solib qo'yadigan qozoniga qaraydigan bo'lsak, ichlarini ko'rsatib beravering-da aka. Xo'p, hamma yo'g'ini keyin birma-bir tanishtiramiz. Yem so'yadigan joyda mana bunaqangi dozatorlari bilan bo'ladi. Bu narsa ham hali hech qaysinisida bo'lmagan. Bu dozator, misol uchun, bu qozonni to'ldirib yem solib qo'ysangiz, sirazi ichiga hamma yem uni toshga qarab tushib ketib qolmasligi uchun kichkina qilib teshiklarini atmosfera ochib qo'yib turib dozator qilib qo'ygan. Mana shu yerdan oqib sho'radi kerakligi o'ziga. Bu GL 160 modelimiz 3 ta rolikli bo'ladi, toshli. Hop, endi buni kачествосini baribir bu telefonda передать qilib bo'lmaydi, videoda ko'rinmaydi kачествоsi, baquvvatligi, sifatini qanchalik yuqoriligi. Buni qo'ldan kelgancha tanishtirib o'tamiz. Oddiy misol, hech qaysi misol 22 kilovatli 300 lik model granulyatorlarda ham baquvvat bo'lmagan qismi, oddiy mana shu varinka qismini ham shu darajada baquvvat ishlaganki, hattoki mana shu granulyatorda og'irligini ko'taradigan darajada metal baquvvat ishlatdi. Shundan o'zi bilib bilsa bo'ladi qanchalik kачественный narsaligini. Endi sizlarga buni ishlash mexanizmlarini, jihozlarini birma-bir tanishtiradigan bo'lsak, mana bu yerda kirayotgan tokda, o'sha misol uchun 220 kirayotgan bo'lsa 220 o'shani ko'rsatib turadi. Necha volt kirayotganligini, voltmetrlari bor va start tugmalari bor va skorostopi bor. Mana deylik, bunga qilib yetsiz ochiladi. Ishlayotganda nimadir bo'ldi, qo'lingiz kirib ketdi, xudo saqlasin, yoki biror narsa bo'ldi, sirasi bitursiz o'chadi. Bu yashil chirog'i, prosta ishlayotganligini bilintirib turadigan chirog'i. Endi buni qo'shimcha narsalarini hozir men sizlarga tanishtiradigan bo'lsam, misol bundan oldingi granulyatorlarda, sotgan granulyatorlarimizda hammasida mijozlarimizga aytganmiz, что olib borib через avtomat ulanglar. Bo'lmasa misol motorni kuydirib qo'yishingiz mumkin, ehtiyot chorasini ko'rish uchun avtomat bilan ulanglar, avtomat nagruska kelganda tashlab yuboradi, shunaqa deb. Shunaqa ehtiyot choralarini aytib o'tilgan. Bularda hammasida oldindan o'zi zavodskiy o'rnatib qo'ygan shitlari, avtomat hamma yo'qlari. Shu tokka ulaysizda bo'ldi, bag'i qolgan hamma boshqaruv sistemasi o'zida o'rnatilgan. Mana ko'rishlaring mumkin, sifat darajasi высший klass. O'sha boya aytganimizdek, hali O'zbekistonda boshqa tochkasida shu bugun 21-may 26-yil bo'lsa, bugungi chizlovda hech qayerda yo'qligiga men javob bera olaman. Bunaqa mahsulotni kачествосini ko'rib turibsizlar mana. O'chirdingiz, misol uchun deylik, kun bo'yi ishladingiz, ketyapti, bitta o'chirib qo'ydingiz, kelib naryoqdan yoqsa ham yonmay turaveradi. Ertasi kuni kelib bitta yoqib ishlatsangiz, ishlab ketaveradi. Предохранительlargacha, voltmetrlargacha hamma yo'q, nastroykalari, puskatillari hamma yo'q, shunday tayyor jihozlangan mahsulotlar. Motordan kelgansin mana bu yerga ulanib, bu yerdan boshqaruv bilan o'sha отдельно chiqib ketyapti. Puskalar. Endi kачество aytyapman, bu videoda prosta gap bilan передать qiladigan kачество emas. Buni kelib ko'rib, his qilgan odam o'sha ushlab ko'rgan odam bilaveradigan высший klass kачествоda. Xullas, xuddi shu ko'rinish, xuddi shu funksiyalar bilan 160 modeli, 3 ta rolikli va 180 modelimiz bor, 4 ta rolikli, xuddi shunaqangi jihozlangan bu ham. Bir-biridan
kачествосida, misol katta kichikligida farq qiladi xolos. Endi bularimizni bugungi kunda o'zini ichida mana shuncha qo'shimcha narsalari va eng asosiysi bitta $100 turadigan misol uchun matritsasini shunday qo'shib berganimizda podarочный qilib kichkinamizni narxi $950 chiqyapti. Katta 180 lik modelimizdagi narxi esa $1050 chiqyapti. Bu mana shu GL 160 va 180 modellarimizga chiqayotgan narxlar. 220 tokda ishlayveradi. Endi zavodimiz aytishi bo'yicha 250-300 kilo va 150-250 kilogacha chiqarib beradi deyapti. No, to'g'risi men unaqa va'da bermayman, chunki xijolat bo'lib qolish mumkin. Amalda ko'raverasizlar. Men misol uchun gazeta bir 150 kilo, 180 kilo deb ayta olaman. Shunga men bo'limini ishonaman, chem chiqarib berishiga. Xudo xolasa endi balki amalda o'sha zavod aytgandek 300 kilogacha ham chiqarib berar. Endi unisini amalda sinaganlar ko'rib bilaveradi. Endi keyingi modelimizga o'tadigan bo'lsak, bu juda monster bunaqasini men to'g'risi o'zim ham kutmagan edim. Hattoki o'sha zavoddan bizga yo'lga chiqqanda do'g'rilar qilib ham yo'q bo'lganda bunaqa sifatda keladi deb o'zim ham kutmagan edim. Чересчур desa bo'ladi. Bu чересчур качественныйda. Bu bunaqa качествоda men to'g'risi kutmagan edim bu modelni. 220 ga ishlaydigan 160 va 180 modelli Big 180, Big 160 modelimiz. Bunda ham xuddi shunaqangi mana kuluvchi naborlari, perchatkalari, yog' variankalari va granula matritsalarni qo'shib beramiz. Boshqarma mana shu qozon sistemasi ham xuddi shunaqangi dozatorli, 3 ta rolikli va 4 ta rolikli bo'ladi. No, качество bunga ham qaraganda vashi boshqa dunyoda. Misol nima desa bo'ladi endi? Qo'pol qilayotgan mana hozir doimiy sotib kelayotgan modellarimiz o'sha 2025 modellarimiz oranjiy, boshqa hit bo'layotgan modellar bo'ladigan bo'lsa, qanday qilib sizlarga endi tushuntirsam bo'ladi. Bu bilan buni solishtirib balans qilish xato. Chunki Cristiano Ronaldo bilan haligi bir Chicharito'ni solishtirmaysiz, misol uchun. Xuddi shunaqangi farq qilaveradi bir-biridan. Yili Chicharito, Cristiano Ronaldo, baribir nomer 1. Bu bilan bular ishdan chiqib qoldi, eski bo'lib qoldi, bu yaramaydi degan narsa emas. O'sha olib ishlatayotgan mijozlar bu haqida ham gapirisha oladi. Juda zo'r ishlab beryapti o'zini, nima desa bo'ladi, o'sha soat obyomi bo'yicha, kачествоsi bo'yicha zo'r ishlab beryapti. Endi bu undan ham yaxshi, xudo xolasa ishlab beradi degan umiddamiz. Chunki o'sha ko'rinishidan, kачествосidan men javob beraman deyapti-da o'zi. Gapiryapti menga. Xullas, endi buni tanishtiradigan bo'lsak, bunda ham xuddi shunaqangi boshqaruv sistemalari hamma yo'q o'rnashgan. Kачествоni qarang mana aka. Ko'rsatib beringlar bu kачествоni. Baquvvatli. Oddiy bitta varankada bu prosta batdan tayyor bo'lib chiqayotgan yem prosta oqib pastga tushishi uchun bo'lgan narsaga, oddiy bir tunuka qilib qo'ysa bo'ladigan narsaga ishlatilgan materiallar baquvvatli. Mana, xo'p. Bunisi 3 ta rolikligimiz. 3 ta rolikli bo'ladi. 160 modelimiz. 2 ta rolikligimiz 4 talik bo'ladi. 4 taligida videoda oxirigacha ko'ringlarda, shunaqa zo'r qulayligi bor ekan, men kutmagan edim. Ko'rsatib beraman. Asha qoyil qoladigan narsasi bor ekan. Xullas, bunda jihozlari mana bu yerda o'sha voltmetrlari, amper metrlari bo'ladi. Necha volt kiryapti va necha amper ishlatyapti ko'rsatib turadi. Bundan ham ko'ra amper ham qo'shib qo'ygan bunga. Elektrический tablolari. Skorostopi o'sha bitta ursa o'chadi. Nega yechsangiz yana ochiladi. Start, stop tugmalari alohida bor. Start, stop. Yonishini ko'rsatib ishlayotganligini ko'rsatib turgan svechasi yashil. Mana shu yerdan boshqaraverasiz. Endi buni mana bu yerdan shuni tokka ulab qo'ysangiz bo'ldi kelayotgan simga. Buni hamma jihozlari mana bu yerda turadi. Men qoyil qolayotgan joyim mana bu eshikni ham mana tunuka qilib qo'ysa bo'ladi-da, prosta. Qalin metal ishlatgan juda ham. Batta bu tunukadan mana shu eshikni materialidan yupqaroq materialda drabilka yasashyapti biz ustalarimiz. Xullas, bunda ham mana ichki jihozlarni ko'radigan bo'lsak, o'sha avtomatlari, puskatorlari, ampermetrlari, voltmetrlari o'rnatilgan va namaqangi mana предохранительlargacha hamma yo'q jihozlangan, tayyor, shuni to'kilasiz ishlataveradigan holatda. Endi aytayapman o'sha boya aytganimdek, kачествоni so'z bilan передать qilib bo'lmaydi. Kichkina narsani men to'g'risi o'zi ikkita odamni tushirib qo'yamiz deb o'yladim, xato ekan. 4 kishilashib zo'rg'a tushirdik, chunki juda baquvvat zo'r ishlagan. Mana yurishlari lekin yengil. G'ildiraklarda, misol uchun bularda prosta g'ildirak tiqib qo'yasiz, kakali kalaskani singari bir nima edi. Bularda подшипник qilib o'rnatgan ekan, shuni hisobga ham yengil yuryapti. Hamma tomonlama xullas kачествоga ishlab bergan ekan, men umuman lol qoldim. Bularga nisbatan 2 barobar, 2,5 barobar qimmat chiqayotganligi uchun juda qimmat ekan-u, mayli endi Xudoga tavakkal qilib olganidan qimmatligini bir 3-4 barobar oqlab yuryapti o'zini kачествоsi bo'yicha. Endi xullas mayli gapni ko'paytirmaylikda. Big 160 modelimiz xuddi shu tanishtirgan funksiyalarimiz, hamma jihoz qo'shimcha detallari hammasi bilan hozirgi kunda hop, bitta o'sha qo'shimcha matritsalari bilan $1050 chiqyapti. Big 160 modelimiz va Big 180 modelimiz $1150 chiqyapti. Boya aytganimizdek, birinchi ikkita klientimiz qaysinisini olishidan qat'iy nazar
birinchi ikkita klientimizga $50 dan shu aytilgan narxlardan ham skidka qilib beramiz. Va endi o'sha hali aytgan joyim, buni qo'shimcha zo'r qulayligi bor ekan degan joyim, hech qaysi granulyatorda men hali ko'rmagan edim, shuncha sotib, shuncha yillardan beri granulyator sotib. Mana kelib ko'rsatib bering-da. Bu xuddi o'sha dozatorli, mana bu yerda dozatori bor, qozoni bu bo'ladi. 180 modelimiz, 4 ta rolikli bo'ladi. Endi mana o'sha sizlarni olib kelayotgan joyim, buni xohlasangiz 3 ta rolikli qilib olsangiz bo'lar ekan. Xohlasangiz 2 ta rolikli qilib olsangiz bo'lar ekan. O'zida qo'shimcha mana hech qaysinisida yo'q. Bitta mana shu 2 tali rolikni ham qo'shib beramiz, toshdi. Bu o'zi отдельно sotib olsangiz, bo'lmadi deganda $100, $125 turadigan narsa. Shunday tekinga qo'shib beriladi. Qachonki xohlasangiz, ichidan 4 tali rolik shuni chiqarib tashlab turib, 2 talikni qo'yib, 2 ta rolikli qilib ishlatsangiz ham bo'ladi. Va xohlasangiz 3 tali rolik qilib, boshqa 3 tali roliklarimiz ham sotuvda bor, undan olib qo'yib ishlatsangiz ham bo'ladi. Xullas, bitta o'q bilan 3 ta quyon urib olar ekansiz, buni oladigan bo'lsangiz. Shunaqa. Bugungi sizlarga tanishtirib qo'ymoqchi bo'lgan narsamiz asosan shular edi va o'sha doimiy sotayotgan modellarimizdan ham hamma modelidan bizda bor. Juda O'zbekiston bo'yicha eng arzon narxlarda xudo xolasa chiqarib beramiz. Kachestvasini ishlatib ko'rayotgan klientlarimizni kerak bo'lsa bizdan olgan mijozlarimizni nomerlarigacha ham beramiz. So'rab surishtirib olishlari mumkin. O'zlaring uchun qanaqa ishlayapti, kachestvasi yaxshimi, ishlab chiqarishi yaxshimi, puliga arziydimi yo'qmi, mijozlarimiz nomerini beramiz. Xolis shunday. Biz videoyimizni ko'rib turib telefon qilib sotib olgan odamlar kerak bo'lsa, o'sha Buxorolidir, Toshkentlidir, boshqa gaplashib, qanaqa ekan mana shu mahsulotni olgan ekansiz, men ham olmoqchiman, arziydimi deb bemalol so'rab olsangiz ham bo'ladi. Shunaqa konsultatsiya. Yana bitta narsasi, bu granulyator yem sohasida любой sotayotgan odam bilan aloqalashib, gaplashib, surishtirib, siz o'zingiz uchun qiziqingda, oxirida menga kerak bo'lsa telefon qiling. Hech qaysinisi bera olmagan, shuni yo'nalishdagi hech qaysi odam bera olmagan konsultatsiyani, hech qaysi odam bera olmagan qulayliklarni xudo xolasa biz sizga qilib beramiz imkon qadar. Va bizda yana shunaqangi qo'shimcha xizmatlar borki, texnologik xizmatlari bor. Любой hayvonga, parranda bo'ladimi, baliq bo'ladimi, qo'y, echki, buzoq, quyon, mol hammasi xohlaganingizga, xohlagan yo'nalishingizda ratsion tayyorlab berish xizmatlarimiz ham bizda bor. Bemalol murojaat qilsalaring bo'ladi. O'sha aytib o'tganimizdek kanalimizga like, podpiska tugmalarini bosib qo'yinglar, bizni kuzatishda davom etinglar. Bularimizni eski modellarimizni narxini bundan oldingi videolarimizda bemalol ko'rib olsalaring bo'ladi. Endi hozir yana qayta aytib odamlarning vaqtini olish niyatimiz yo'q. Bugungi sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom etinglar va bizda boshqa uskunalar ham bor. Xudo xolasa keyingi videomiz mana shu ko'rib turganlaring qurut ishlab chiqarish stanogi bo'yicha bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Albatta like, podpiska tugmalarini bosib qo'yishni unutmanglar.